Assalomu alaykum. Elektrotexnika uz kanali obunachilar va kuzatuvchilar. Yer qazish ishlarida qiyinchilikka uchrayapsizmi? Mana juda qattiq yerimiz chiqdi. Hatto tapor bilan ham qiynalyapmiz. Buning uchun hozir sizga bitta life hack ko'rsataman. Uning uchun bizga nima kerak bo'ladi? Eski kafel kesadigan disk, perforator va eski svirlo. Kafel kesadigan diskni ikkiga bo'lamiz va svirlo, eski svirloni payvand qilib olamiz va perforator uchiga o'rnatib bemalol ishimizni davom ettirishimiz mumkin. Kafel kesadigan toshni mana ikkiga bo'lamiz va eski svirloning uchidan payvandlab olamiz. Eski svirloning uchini payvandlab olamiz. Mana diskimizni payvandlab va perforatorga o'rnatdik. Mana endi bemalol eski tuski narsalarni tashlab yuborishga shoshilmaslik kerak. Mana shunday narsalar yasab bemalol qo'lbola asboblardan foydalanish mumkin. Like hackimiz yoqqan bo'lsa like bosing va Elektrotexnika uz kanaliga obuna bo'ling.